Xitoyda o'tirg'i chiqqan va dunyo miqyosida vahimaga yo'l ochgan tojisimon virusning Sharqi Turkistonda Uyg'urlar qamalgan lagerlarga yuqishiga qarata andishlar o'tirg'i qo'yilmoqda. Mutaxassislar sharoiti nachar bo'lgan yig'ilish lagerlarining virusga qarshi hech qanday mudofaasi yo'qligini bildirdi. Washingtondagi Kommunizm qurbonlari fondining Xitoy tadqiqoti bilan tonilgan germaniyalik tadqiqotchi Adrian Zenz tojisimon virus Sharqi Turkiston krizisiga tamoman yangi bir tahdid olib kelishi mumkin dedi. Washingtondagi Georgetown universitetining professori James Milvarmo bu haqda ogohlantirdi. Uning aytishicha, doiralarning lagerdagi hujumiga qarata hech qanday tadbiri yo'q. New York vaqt gazetining muxbiri Austin Ramzimo sobiq mahbuslarning uchurlariga asosan sahiya va tozalik sharoitlari intayin nachar bo'lgan yig'ilish lagerlari haqida agar virus tarqalsa, cho'ng va sirliq bir masala yuz berishi mumkin dedi. Sharqi Turkistondagi sistemali Xitoy zulmi davomli oshmoqda. Turkiston Parastorining xabar qilishicha, Xitoy Kommunist hukumati Sharqi Turkistonda atalmış tarbiyalash markazlari nomida qurgan yig'ilish lagerlariga 2020-yili 680 million yuan xamchot ajratganligini e'lon qilgan bo'lib, lagerga yana 500 ming kishini sig'dirishni planlayotgan. Xitoyning Sharqi Turkistonda Uyg'urlarni assimilyatsiya qilish va yo'qotish uchun millionlagan kishini lagerlarga qamaganligi ma'lum. Xitoy tez suratda yamarayotgan va hozirgacha 41 kishining o'limiga sabab bo'lgan tojisimon virus sababli davlat ichi sirtiga qarata barliq sayohatlarni amaldan qoldirdi. Oldimizdagi dushanba kunidan boshlab kuchga ega bo'lgan qarorga asosan sayohat shirkatlarining chet elga kollektiv sayohat tashkillamaydi. Amerika, Yevropa va Osiyo Tinch okean davlatlarida bu kasalning tarqalishiga Xitoy fuqarolari sabab bo'lgan bo'lg'achqa bu qaror chiqarilgan. Shuning bilan birga Xitoy davlat raisi Xi Jinping Wuhan virusi haqida ichilgan siyosiy biro doimiy komitet a'zolari bilan o'tkazilgan yig'inda tojisimon virusning tarqalishi bek tez bo'layotdi. Davlat jiddiy bir vaziyatga duch keldi degan. Yana bir tarafdan Amerika Xitoyning Wuhan shahridagi fuqarolari va diplomatlarni yo'tkab ketadiganligini bildirdi. Hong Kongda Wuhan virusi sababli eng yuqori darajalik ogohlantirish e'lon qilindi. Janubiy Xitoy shahar gazetining xabar qilishicha, Hong Kong bosh ma'muri Carrie Lam yangi tipli virus hujumi sababli yerlik hukumatning jiddiy holat tadbirlarini eng yuqori saviyaga chiqarganligini bildirdi. U bu sababli shahardagi 3-fevral o'qish boshlanish planlangan yasli, boshlang'ich va o'rta maktablarning ta'tilining 17-fevralgacha uzartirilganligini, 7 va 8 fevral o'tkazilmoqchi bo'lgan Hong Kong marafon musobaqasining amaldan qoldirilganligini bildirdi. Shuning bilan birga Wuhan bilan Hong Kong orasidagi barliq poyezd va aeroplanlarning to'xtatilganligi bildirildi. Türkiye Afet ve Ciddi Ahval Başquruş İdaresi Elazığ'da yüz bergan yer tevrashga aloqador ma'lumotlarni e'lon qildi. Mazkur organ tarafidan e'lon qilingan bayonotga asoslanganda yer tevrashdan keyin xarobalikdan qutqizilganlar soni 43 ga yetgan. Hayotidan ayrilganlar soni 31 ga, yaralanganlar soni bo'lsa 1466 ga chiqqan. Shuning bilan birga 8565 chidir qurilgan. Tekshirish natijasida 72 binoning o'rilganligi, 514 binoning og'ir zarbaga uchirganligi, 409 binoning bo'lsa yenik va o'rta darajada ta'sirga uchirganligi ma'lum bo'lgan.